Assalomu alaykum do'stlar, sizlarga dag'i bir o'ta so'nin janliqda aytib ko'rsatib o'tamiz. Do'stlar, Razoq shahri Jashtoq ko'chasida jangi qurilgan uy 6 sotik jiri bilan arzon bahada sotiladi. Videoni jurishunda sizlarga polni obzor qilib ko'rsatib o'tamiz. Do'stlar, dag'i bir bor adresda aytib o'tamiz. Razoq shahri Jashtoq ko'chasini sentralni yo'li bilan tuz bosib chiqib kelsangizlar, bu yoq tomonda Jashtoq ko'chasini Kanichka ostanovkasi bor. Shu Kanichka ostanovkani oldidan chap qo'lga burilib, ushul yo'l bilan tuz bosib tushib borsangizlar, sotiladigan uydan oldiga borasizlar. Do'stlar, agar sizlarga videomiz yoqsa, обязательно videoni ostida kommentariyada o'zingizlarni o'y fikrlaringizni yozib qoldirsangizlar bo'ladi. Do'stlar, ushul yo'l bilan ichga burilib tuz bosib tushib kelsangizlar, bu yoq tomonda o'ng qo'lda yangi qurilgan transformator bor. Shu transformator oldidan 50 metr o'tib tuz bosib kelsangizlar, bu yoq tomonda перекресток yo'ldan o'ng qo'lga burilib tuz bosib kirib borsangizlar bo'ladi. Sotilaturgan uydan oldiga. O'ng qo'lga burilib sho'l yo'l bilan tuz bosib kelsangizlar, ko'rib turganingizdek sotilaturgan uyimiz o'ng qo'lda joylashgan. So'non qilib mana kirishalarni konvert qilib yopib, pilos oldiga mana katta 12 metrli navislagacha so'non qilib qo'yganlar. Do'stlar, bu sotilayotgan uyimizning foydali tomonlari xudo xolasa tez kunlarda kirallarda toza suvlargacha keladi. Do'stlar, mana bismillahirrohmanirrohim deb sotilayotgan uyimizning granitsalarini ham sizlarga so'non qilib ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Do'stlar, mana sotilayotgan uyimizdagi yo'l tomon granitsasi mana shu uy orqasidan bu yog'i mana ko'rib turganingizdek mana shu toshgachayin eni 20 metr. Do'stlar, mana oldi tomon granitsamiz mana shu toshdan bu yog'i mana ko'rib turganingizdek to'g'ridagi tuvalda oldidagi burchakkachayin uzunasi 30 metr. Arqa yon tomon granitsamiz mana shu to'g'ridagi toshdan bu yog'i mana ko'rib turgandek mana shu pastdagi toshgachayin granitsa. Bu yoq tomoni 30 metr. Pastki tomon granitsamiz mana shu toshdan bu yog'i mana tualetgachayin eni 20 metr. Do'stlar, mana bismillahirrohmanirrohim deb qo'ldan kelgancha mana sotilayotgan uyga kirib ishlarni ham sizlarga so'non qilib ko'rsatib o'tamiz. Do'stlar, bu uyimizning razmeriga keladigan bo'lsak, uyimizning razmeri mana arqa tomoni 12 metr. Yon tomoni ham 12 metr, 12 ga 12 bo'lib so'non qilib mana past tomonlarini balandligini 4 metr qilib, betonlarni ham moshni qilib, fundamentlarni qilganlar. Pilos ko'rib turgandek, uyimizni polnist aylanasiga plastik uy akvaramlardan so'non qilib qo'yib qo'yganlar. Pilos uyimizni mana past tomonida bir nimas ikkita katta podvallargacha bor. Do'stlar, mana uyni oldi tomoniga boya aytib o'tganimizdek mana to'rga to'r qilib katta podvallarni qilib qo'yganlar. Paxta bitta podval bor. Bu yoqda mana uyi tagida yana bitta podval bor. Podvallarning ichiga kirib sizlarga so'non qilib ko'rsatib o'tamiz. Do'stlar, mana bismillahirrohmanirrohim deb kirganimizda ko'rib turgandek bu yoq tomonda ham 3,5 ga bunaqangisi 3 metrlik katta podvallargacha bor. Bu podvalni ham ko'rib turgandek polni ustlarini utuplarni qilib, rossiyskiy vassaladan so'non qilib, pilos ko'rib turgandek moshni qilib, sesma poyezlarni qilib, pilos monda mana eshiklarni qo'yib qo'yganlar. Do'stlar, bu podvaldan chiqqanimizdan keyin ko'rib turgandek bu yoq tomonda mana yangi so'non qilib mana tualetlargacha shlaka biloydan urib, moshni qilib, tualetlarni qilib qo'yganlar. Pilos mana yoniga zapas mana 2 moshin o'tinlarni ham so'non qilib olib kelib to'ktirib qo'yganlar. Do'stlar, pilos mana ko'rib turganda uyimizni past tomonini keyinchalik dehqonchilik qilamiz deb so'non qilib mana tekislatib dehqonchilik qilishga tayyorlab qo'yganlar. Do'stlar, mana sotilayotgan uyimizni yo'l tomonidan ko'rinishi ko'rib turganda bunaqangisi ham 12 metr. Pilos mana oldiga 3 ga 12 metr qilib yana pilos doполнительный navislagacha chiqarganlar. Taglarini so'non qilib mana steyashkalarni qilib qo'yganlar moshni qilib. Do'stlar, bu sotilayotgan uyimizning foydali tomonlari ko'rib turganda uyi oldi tomoniga so'non qilib mana 12 tonnalik suv idishlarni qilib ichiga nasoslarni tashab qo'yganlar. Toza suvi krandan olib kirish ishlatsanglar bo'ladi. Do'stlar, bir navisdan tuz bosib kelsangizlar ko'rib turganda bu yoq tomonda ichkarida yana 7 ga 3 metrlik katta navis bor. Do'stlar, mana sizlarga bismillahirrohmanirrohim deb o'ng qo'ldagi birinchi xonadan polni obzor qilib ko'rsatib o'tamiz. Do'stlar, mana bismillahirrohmanirrohim deb kirganimizda bu yoq tomonda kuxnaga rashat olingan xona bor. Bu xonaning ham razmeri 4 ga 4,5 metrlik sredniy xona. Pilos oldi tomondan so'non qilib plastik ramlardan qo'yib qo'yganlar. Pilos mana ko'rib turgandek pataloylarni ham so'non qilib
rossiyskiy vassalardan cho'tka qilib loylarni bosib qo'yganlar. Do'stlar, bu uy sotgan odam hozir kelib pataloylarni o'zlarini ko'llariga yoqqanday qilib cho'tka qilib remont qilsalar bo'ladi. Devorlarni ko'rib turgandek so'ron qilib shpakulovka abdilka qilib qo'yganlar. Plus mana ko'rib turgandek pollari, devorlari hammasi tayyor. Do'stlar, bu yoqda mana kuxnyadan chiqqanimizdan keyin bu yoqda mana cho'ng 4 bo'lmali uy bor. Buni da sizlarga kirib borib so'ron qilib ko'rsatib o'tamiz. Do'stlar, mana bismillahirrohmanirrohim deb kirganimizda ko'rib turgandek bu yoq tomonda bunaqangisi 3 metr, bunaqangisi 4 metrlik sredniy koridor bor. Ko'rib turgandek bu koridorda ham so'ron qilib pollarini cho'tka qilib remont qilib qo'yganlar. Plus ko'rib turgandek devorlarni shpakulovka abdilka qilib, onda mana yangicha dizaynerda yangi chiqqan eshiklardan qo'yib qo'yganlar. Plus bu yoq tomonda ko'rib turgandek mana yangi chiqqan xolodilniklardan, onda mana yangi chiqqan mebellardan so'ron qilib qo'yib qo'yganlar. Do'stlar, mana bismillahirrohmanirrohim deb sizlarga kirganimizda o'ng qo'ldagi birinchi eshikdan kirib sizlarga so'ron qilib ko'rsatib o'tamiz. Do'stlar, mana bismillahirrohmanirrohim deb kirganimizda ko'rib turgandek bu yoq tomonda bunaqangisi 6 metr, eni 4 metrlik katta xona bo'lsa ham bo'ladi. Do'stlar, bu xona mehmonxonaga rashat olingan xona. Do'stlar, bu sotilayotgan uyimizning foydali tomonlari, devorlari, pollari hammasi bitgan. Plus monda mana yangi chiqqan pardalardan so'ron qilib qo'yib qo'yganlar. Agar narxlari kelishib ketsa, pardalar, gilamlar hammasi joy-joyida qoladi. Bu uy sotgan odam hozir kelib o'zlarini ko'llariga yoqqanday qilib patologlarni ham yangicha dizaynerda so'ron qilib yuvra remont qildirsalar bo'ladi. Do'stlar, bu xonadan chiqqanimizdan keyin bu yoq tomonda ko'rib turganingizdek dag'i bir sredniy xona bor. Buni ham sizlarga so'ron qilib ko'rsatib o'tamiz. Mana bismillahirrohmanirrohim deb kirganimizda 4 metrlik sredniy xona bor. Bu xonaning ham devorlari polnista shpakulovka abdilka bo'lgan. Do'stlar, bu yoqdan chiqqanimizdan keyin bu yoqda mana oxirgi xonani ham sizlarga so'ron qilib ko'rsatib o'tamiz. Mana bismillahirrohmanirrohim deb kirganimizda hozirgi uchurda shu xonada yashayaptilar. Ko'rib turgandek so'ron qilib monda mana pechkalarni qurib qo'yganlar. Qish kunida issiqqina. Do'stlar, bu xonamizning razmeriga keladigan bo'lsak, uzunasi 6 metr, eni 4 metr. Ko'rib turgandek bu xonamizni ham yorug' bo'lsin deb yo'l tomonga so'ron qilib monda mana ikkita plastik romlardan qo'yib qo'yganlar. Plus mana oldi tomoniga ham bitta qo'yib qo'yganlar plastik romlardan. Do'stlar, bu xonamizni ham ko'rib turgandek devorlarini so'ron qilib shpakulovka abdilka qilib pollargacha so'ron qilib remont qilib qo'yganlar. Plus mana ko'rib turgandek yangi chiqqan plastik ekran televizorlargacha qo'yib qo'yganlar. Do'stlar, narxi kelishib ketsa, televizorlar, mebellar hammasi joy-joyida qoladi. Ko'rib turgandek bu yoq tomonda kreslo divanlargacha bor. Do'stlar, dag'i bir bor adresni aytib o'tamiz. Razoq shahri Jashtaq ko'chasida mana shunday mana 12 ga 12 bo'lib yangi qurilgan uy plus 6 sotik yeri bilan sotiladi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini 3,5 million deyaptilar. Jazma oladigan odamlar bo'lsa, arzon qilib kelishtirib beramiz deydilar. Qiziqqan aka-ukalarimiz uchun shu videoni ostida opisaniyada xazoin nomalarini jazib qoldiramiz. Chalib, suylashib, kelib, ko'rib, yo'qsa savdo qilib olishinglar mumkin. Do'stlar, agar sizlarga videomiz yoqsa, обязательно shu videoni uy olamiz degan do'stlaringizga podelitsiya qilib jo'natib qo'yishni unutmangizlar.